Ko'rib turganingizdek, oldingi qismda qaynona keliniga zulm o'tkazadi. Har xil fitnalar qilib, o'zini kasalga solib, spalnining eshiklarini ochiq qoldiradi. Tug'maysan deb birisi urushadi va har xil bo'lar bo'lmas irim-sirimlarga ishonib, kelinni shularni qilishga majbur qiladi va agar qilmasang uydan haydayman deb qo'rqitadi. Oqibatda kelinni ko'ziga har xil yomon narsalar ko'rinish boshlaydi. Yo'q. Inobat va ko'zimga ko'ryaptilarmi? Aytdim-a, Oyjonga, o'sha suvda cho'milmaydi deb aytdim-a. Ey Xudo, o'zing kechir. Oyjon, qaltirab ketyapman, mazam bo'lmayapti. Shu bekor Inobat opani suvni olib kelib, bekor o'shanda menga shu irim-sirimni qildirdingiz. Tushlarimga kirib chiqib, ko'zlarimga ko'rinib ketyaptilar, Oyjon. Inobat opa ham shu o'zini bolalarining tushiga kirmay, sizni tushingizga kirib yotgan ekanmi? Oyjon, mazam bo'lmayapti deyman sizga. Charchab ketdim, ularni ko'raverib, hadib. Tug'ing endi. Tug'ing. Men ham hamma narsa qilib yotdim, tug'ing deb. Nima qilay? Men ham xohlayman nevarali bo'lishni. To'yib ketdim hammasidan. Faqat tug'ing deysiz, bilmagan gapingiz shu. Men ham odamman-ku. Xudodan so'rab yotibman. Eshikni ochib uxlalaring deysiz. Yolg'ondan maziz bo'lmasdan o'zingiz oldingiz olib yotasiz. O'g'lingizdan qizg'anasiz. Qattan tug'aman, qattan. Men ham axir birovni farzandiman. Menga ham ozgina mehr berib yaxshi ko'rganingizda balkim tug'armidim. Duo qilsangiz bo'ldiydi, Oyjon. Sizdan ikki dunyoda rozimasmi, Oyjon? Roziman. Unaqa demang. Qaytarib oling gapingizni. Men ham nima qilay, nevarali bo'lishni xohlaman. Ketdim-ku. Meni kechiring. Anaqa, yuring, nima